hammasi xalqimiz O'zbekiston xalqi uchun va aziz mehribon millatimiz uchun. Qadrli va aziz xalqim, bugun Toshkent City'nin ochilish kunida o'tiribmiz. Parklarni saqlab turish uchun boshqacha chorasi yo'q. Chunki u yerda shuncha daraxtlar ekilgan, shuncha daraxtlar, shuncha elektr energiya ketadi. Misol uchun-da, boshqachasiga bilmayman qanaqasiga nima bo'ladi-da. Xarajat ham ko'p ketgan-da Toshkent City qurilishiga. Endi ancha xarajat ketgan. Buni saqlab turish o'zi qiyin. Masalan-da, misol uchun ketadi bir oyda saqlanishiga. 900 million so'm ketadi. Har bitta fontanning otilishiga 1 milliondan ko'p pul ketadi. Bir kunlik fontanning otilishiga. Bu yerdan pul ajratilmaydimi? Bu yerdan pul ajratilmaydi. Chunki soliq to'lovchilar kirsa kirmasa pul to'lamaydi-ku. To'g'rimi? U kirganini to'lasa, o'shanda adolatli bo'lsa kerak. Ya'ni hujjat soliq to'lovchilarining hisobiga shakllanadi. To'g'rimi? Odamlarda haqli ravishda savol tug'iladi. Men umuman Toshkent City kirmasam, nimaga men to'layotgan soliqdan pul beryapsizlar u yerga deyish mumkin. Shuning uchun o'zini o'zi boqqani hamma joyda eng aktual menimcha. Xalqdan, hech kimdan aytmoqchimanki, byudjetdan pul olmaymiz. Biz o'zimiz xarajatlarimizni qoplashimiz kerak. Oyiga deta bir 900 million summa atrofida xarajatlarimiz bor. Biz hozir shunaqa vaziyatdamizki, o'zimizni faoliyatimizni oborishga, shu parkimizga, bog'imizga qarashishi, uni rivojlantirish uchun bizga mablag' kerak. Hozircha biz mana shu bir oyning ichiga mo'ljallab qo'yganmiz. Undan keyin ko'ramiz o'zimizni, hisob-kitobimizni qilib, natijasini ko'rib.